Assalomu alaykum, hurmatli YouTube obunachilarimiz. Xudo xohlasa, mana navbatdagi komplektlarimiz tayyor bo'ldi. 12 talik video обзор ni davom ettiramiz. Agar kanalda yangi bo'lsanglar, obuna bo'linglar. Videomiz yoqadigan bo'lsa, bitta layk bosish esdan chiqmasin. Bu ishimizga keladigan bo'lsak, Kobra Monika deyiladi. Oldi 3D gullari bor, ko'rishingiz mumkin. Buni сиденье qismiga 3 santimetrdan 4 qavat, ya'ni 12 santimetr мочалка qo'yganmiz. Спинка qismiga bo'lsa 3 santimetrga 2 qavat, 6 santimetr мочалка qo'yganmiz. Ko'rishingiz mumkin, mana tugmalarni ham chiroyli qilib ishlaganmiz. Mana orqasiga ham chiroyli qilib pardalarni qo'yib qo'yganmiz, pardalarga moslab. Endi buni nimasi zo'r tomoni, mana simali oyoq qilib qo'yganmiz. Son oyog'ini ham ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli. Xonlar размер iga keladigan bo'lsak, 1,20 ga 3,20 ko'rinishda oldi kompyuter xizmati qo'yilgan. Endi bu ishimizni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 9,5 million so'mga, доставка si ishlab Qarshiga, xudo xohlasa, chiqaryapmiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'linglar. Pastda nomerlar qolganmiz, qolgizamiz. Kimga shunaqa stollar kerak bo'lsa, aloqaga chiqing.